Qoraqalpog'iston Respublikasidagi 400 nafardan ortiq o'quvchi yoshlar uchun Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlarida kunigacha ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Xo'jayli tumanidan kelgan jami 42 ta maktabning 400 nafardan ortiq o'quvchi yoshlar uchun Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlarida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Yoshlarda vatanparvarlik ruhini kuchaytirish, harbiy kasbga nisbatan g'urur va iftixor tuyg'usini uyg'otish, xalq va armiya yakdilligini ta'minlash hamda harbiy xizmat haqida bilimlarni boyitish maqsadida tashkil etilgan sayohat davomida maktab o'quvchilari harbiy okrug faoliyati, harbiy qismlarda askarlar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Ekskursiya avvalda o'quvchilar Nukus garnizoni harbiy orkestrining musiqiy sadolari jo'rligida kutib olindi. Musiqa inson ruhiyatiga kuchli ta'sir etuvchi vosita hisoblanib, harbiy orkestrning jangovar kayfiyat ulashuvchi kuylari yoshlarni musiqa sadolariga mos harakatlar qilishga chorladi. Shundan so'ng Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazida 3 avlod uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda arsenalida boy hayotiy tajriba yotgan faxriy ustozlar harbiylik, uning mashaqqati va sharafli yo'li haqida so'zlab berdi. Yoshlarning bugungi kunning global muammolaridan biriga aylangan ommaviy madaniyat, din niqobi ostida jamiyatimizga bo'lgan tahdidlardan ogoh bo'lishga chaqirdi. Faxriylar va yoshlar birgalikda harbiy okrug tarixidan so'zlovchi muzeyga tashrif buyurishdi. Harbiy qism hayoti, harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar ham sayohatchilarning e'tiboridan chetda qolganicha yo'q. Vatan himoyachilari bilan kechgan jonli muloqot davomida yoshlar harbiy bo'lish uchun nima qilish kerak degan savollarga javob olishdi. Askarlar bilan kechgan zakovat intellektual o'yini, shaxmat bo'yicha do'stona bahslar yoshlarning xotiralarida bir umrga muhrlanib qolishi tabiiy. Bizlar bu yerga 3 avlod uchrashuvi, ya'ni harbiy okrugiga keldik. Nukus qalasida joylashgan okrugga biz kelishimizga maqsadimiz endigi o'quvlarda bo'ladigan qiyinchiliklar, o'quvimizni endigi vatanni qo'rqo bu aytimiz o'timiz kerak. Har bir yer prezidentning bu burchi bo'lsa-da, ham bu prezidentlar bu burchi bo'lganda hozir kichkina vaqtdan ular jasab o'tgan yillarda ulkiydi, ham bular qiziquvchilik o'yanadi. Al hozir biz bu yerga yoshlar shasonda kelgan bo'lsak, tanklar, oruziyalar, qurol-jarohlar bilan tanishib chiqdik. Al biz ularni bu yerga kelmasdan oldik, bilmaydigan edik. Ham bu tarixiy sahnalarda da bu voqealar ko'p bo'lgan. Shunday qurol-jarohlar, qilish, qurol-saymonlar bilan ko'pligin ursa olib qolgan tarixiy shaxslarimiz, o'zimizning bobolarimiz bo'lgan Tumariz, Alpamiz, Jaloliddinmangu berdi, Amir Timur sarkardalari bizlar uchun ulkan maqtanish. Yoki vatan uchun jonim bergan qon to'kkanlar bo'lib hisoblanadi. Bu Amir Timur haqida kelayotgan bo'lsak, bu tarix sahnasida ulkan aymoqlarni bosib olgan ulkan sarkarda bo'lib topiladi. Ham davlatchi hududini kengaytirgan va u katta zotlar mashaqqatli yo'llardan bosib o'tgan bo'lib hisoblanadi. Ham bizlar bu okrugdan o'zimizga kerakli ma'lumotni olganimiz uchun biz endigi o'quv o'rinlari Toshkent Qurolli kuchlar akademiyasi yoki Tevurbeklar maktabining litseylarida o'qib, ulkan bilim olib, endigi o'quvlarimizda maqsadimizga erishish uchun bizlar qattiq tayyorlik ko'rishimiz kerak. Ham bu prezident har bir prezident bu vatanning qo'riqlovga huquqi bor. Bu tek askariy tarafda emas, al boshqa da uy qo'riqlovi, yamasa ota-onasining qo'riqlovida bo'ladi. Tek bu asker bo'ldi, vatan qo'rg'aydi degan so'z bilan ta'riflanmaydi. Al bu hammamiz yer bola bo'lganimiz uchun hammamiz vatan qo'rg'oqchisi. Bu sharafli burch hisoblanadi. Mamlakat tarafidan bizlar qasamiyat ham qilamiz. Mamlakat prezidentimizga Shavkat Mirziyoyevga bizlar o'z vatanimiz oldida burch bo'lib hisoblanadi. Men kelajakda harbiy bo'lishni maqsad qilganman va bu maqsadimga erishaman va harakat qilaman. Tarixiy besh qalaning biri bo'lgan Xo'jaylidan kelgan yoshlar harbiy okrugdan bir olam taassurotlar bilan ortga qaytgani shubhasiz. Bu kabi tadbirlarning samarali mahsuli shundaki, yoshlar harbiy vatanparvarlik ruhida kamol topishi, harbiy hayot bilan yaqindan tanishishi va kelgusida harbiy sohada xizmat qilish uchun muhim yo'nalish bo'lishi mumkin.